Assalomu alaykum, BBC ko'rsatuvini tomosha qilmoqdasiz. BBC yangiliklari bilan men Gulsevar Zamon. Myanmar shimolidagi Jet yoki Yashim toshqonida yuz bergan ko'chki oqibatida 162 inson qurbon bo'lgan. General Abdurashid Do'stum endi Afg'oniston marshaliga aylandi. Jamhur rais g'ani bu boradagi farmonni imzolagan. Karantin tufayli maktablar yopilishidan kimlar zarar ko'rdi? Xususiy maktablar o'qituvchilari maoshsiz qolganlaridan shikoyat qilishadi. Xususiy maktabning o'qituvchisi sifatida 5-6 oy bo'ladiki maosh olmaganmiz. Myanmar shimolidagi Jet yoki Yashim toshqonida yuz bergan ko'chki oqibatida 162 inson qurbon bo'lgan. Qimmatbaho tosh qidirib yurgan odamlar loy va tosh aralashmasidan sodir bo'lgan ko'chki to'lqini ostida qolishgan. Polis oldinroq qattiq yomg'ir tufayli mintaqada kon ishlarini to'xtatish yuzasidan ogohlantirgandi. Og'ir yog'ingarchiliklar tufayli bu tepa butunlay suvga to'lgan kon ichiga qulab tushdi. Natijada pastdagi vodiy suv bilan to'lib toshgan. Xavfsiz joyga o'tishga intilgan odamlar boshqalarni ogohlantirishga boshlagan. Ammo ko'pchilik uchun bu juda kech edi. Ular odamlar suv toshqiniga duch kelgan mahalga ishora qiladilar. U to'lqinda ushlangan yana bir kishi bor deb qichqiradi. Ularning hammasi suv ostida qoldi. 100 minglab kishi mamlakatdagi qashshoqlik bois boy bo'lish umidi bilan konlarga keladilar. Jet toshi oltin narxida sotiladi. Ushbu sohada ishlab kelgan shirkatlarning Myanmar harbiylari, Chin shirkatlari, muxaddir modalar qochoqchilari va usyonchilar bilan aloqalari borligi har doim savol ostida olib kelingan. Turli yoshdagi aholi yirik shirkatlarning chiqindilarini birma-bir ko'rib chiqadilar. Beqaror yer va xavfsiz sharoitda ishlab yashayotganlarning aksariyati har on tog'ning qulab ketishi va yer ostida ko'milishlari mumkinligini biladilar. To'fon tugagach, ular qurbonlarni chiqarishga boshlashlari mumkin. Bu yerdakilar bu vaziyat bilan ancha tanish. O'tgan yil 2 yer ko'chkisi 70 dan ortiq insonning hayotiga zomin bo'ldi. Bu hali eng aloqatli hodisa bo'lganiga o'xshaydi. Konlar yog'ingarchilik mavsumida yopilishi kerak. Biroq qonun qoidalar Myanmarning bu hududida keskin tatbiq qilinmaydi. Siz Londondan BBC barnomasini tomosha qilmoqdasiz. Kunning boshqa xabarlari. Iron mulozimlariga ko'ra mamlakatning asosiy atomiy yoqilg'i ishlab chiqaradigan Natanzdagi inshootida portlash va yong'in chiqqan. Portlash oqibatida eshiklar ilmoqlaridan chiqib ketganini ko'rish mumkin bo'lgan. Mulozimlar portlash sababini aytishmagan, ammo muqaddam vatan palanglari guruhi BBC'ga xat yo'llab, portlash uchun mas'uliyatni bo'yniga olgandi. Turkiyada sirtdan 20 nafar saudiyalik ustidan mahkama boshlangan. Ular saudiyalik jurnalist Jamol Qashoqjining o'ldirilishida ayblanishmoqda. Saudiya shahzodasi Muhammad bin Salmonning tanqidchisi 2 yil avval qirollikning Istanbuldagi konsulligida o'ldirilgandi. Mahkamaga tortilganlarga qo'yilgan ayblovlar isbotlansa, ular umrbod qamoqqa hukm qilinishi mumkin, ammo hech bir ayblanuvchi Turkiyada emas. Chin hukumati Hong Kongdagi vakolatlarini kuchaytirish ortidan taniqli faollardan biri mintaqadan qochib chiqqan. Demokratiyani targ'ib qilib kelgan Nathan Lo o'z faoliyatini uzoqdan davom ettirishini aytgan. U hozirgi manzilini oshkor qilmagan. Avvalroq faol o'zi yetakchilik qilgan siyosiy guruhdagi vazifasidan iste'fo bergandi. Jamhur rais Muhammad Ashraf G'ani sobiq birinchi muavini Abdulrashid Do'stumga Afg'onistonning marshali unvonini berish to'g'risidagi farmonni ma'qullagan.
فرمان o'tgan oy chiqarilgandi. Jamhur rais idorasi bayonotiga ko'ra, mazkur unvon do'stim janoblarining mamlakatdagi siyosiy bo'hronlarni bartaraf qilish hamda amniyatni ta'minlash yo'lidagi xizmatlari uchun berilgan. Abdurashid do'stim Afg'onistonda marshal maqomini olgan 3-chi arbobdir. Siyosiy sahnada ziddiyatli ko'rilgan do'stim janoblariga bunday oliy unvonning berilishi nimani anglatadi? Hayot Shayboy sharhlaydi. Marshallik Afg'onistonda juda kamdan-kam berilgan unvon. Bundan avval faqatgina 2 kishi, Shovalixon va Qasim Fahimlarga marshallik unvoni berilgandi. Jumhur rais G'ani imzolagan farmon ijtimoiy tarmoqlarda juda keng tarqaldi va do'stim tarafdorlarining katta xursandchiligiga sabab bo'ldi. Saylovda Abdulla Abdullohni qo'llab-quvvatlagan Abdurashid do'stimga marshallik unvonini berish Jumhur rais G'ani va Abdulla Abdulloh o'rtasida imzolangan siyosiy kelishuvning bir qismi edi. Bu siyosiy kelishuvda marshallik unvonidan tashqari do'stim janoblariga Davlat oliy kengashi va Milliy amniyat kengashida maqom berilib, Jumhur raislik birinchi o'rinbosari imtiyozlari ham berilishi nazarda tutilganini do'stim tarafdorlari aytishmoqda. Ammo ba'zi bir siyosiy tahlilchilar marshallik unvoni bir siyosiy ram sifatida berilganini aytishmoqda. Ularga ko'ra, hukumat buni faqatgina do'stimni tinchlantirish va tashviq qilish uchun bergan va amalda va'da berilgan narsalar bajarilmasligi yoki ortga surib kelinishi mumkin. Boshqa tomondan tahlilchilar Jumhur rais G'ani bu qadamga bosim ostida rozi bo'lganini aytishmoqda. Marshal do'stim Afg'oniston siyosiy sanasida ziddiyatli shaxs ko'riladi. O'tgan Jumhur raislik muddati davrida Jumhur raisning birinchi o'rinbosari kabi yuqori mansabni egallab kelgan bo'lsa ham salohiyati cheklanganidan shikoyat qilib kelgan. Bir muddat hukumat ishlaridan o'zini uzoq tutgan yoki uzoqda bo'lishga majbur bo'lishgan. Ichki urushlar davridagi amallari xalqaro tashkilotlar tanqidlariga sabab bo'lgan. Afg'onistondagi karantin cheklovlari bois o'quv dargohlari yopilgani xususiy maktablar o'qituvchilarining maoshsiz qolishlariga sabab bo'lgan. O'qituvchilar davlatdan maktablarni tezroq ochishni so'rashmoqda. Hukumat esa hozircha onlayn va televizion darslardan tushayotgan mablag' xususiy ta'lim dargohlari muallimlariga oylik sifatida berilishini aytgan. Kobuldan Shafibek o'g'li lavhasi. Koronavirus sharoitida ta'lim sohasida muammoga yuz tutayotganlar nafaqat o'qishdan bebahra qolgan o'quvchilardir. Ko'plab xususiy maktab muallimlari ham 7 oydan beri maoshdan bebahra qolishmoqda ekan. Va albatta, bu ularning moli mushkullarga yuz tutishlariga sabab bo'lgan. Afg'onistonda ta'limiy yil boshlanishidan 3 oydan ko'proq o'tmoqda. Davlati maktablar yopiq bo'lsa ham o'qituvchilar maoshi davlat tomonidan to'lanadi. Ammo xususiy maktablar muallimlari bu imtiyozdan mahrum. Uch oy zimiston muallimlar, xususiy maktablarning muallimlari ham mutaassibona o'sha qiyinchiliklar maktablarga bor, bois bo'ladiki, muassislar muallimlarga maosh bera olmasa, bu umidgaki, inshaalloh hamma loyiga dubora yana muallimlarni darslarini, faoliyatini duboradan qaytadan shuru qilib dubora maoshlarini pardoz qiladi, mana shu niyatda 3 oy bilan qoladi. Mutaassibona koronavirus bois maktablarning darvozasi yopildi. Ko'proq ziyon bo'lgan muallimlarga, o'qituvchilarimizga barobar bo'ldi. Ya'ni ko'proq ziyoni moddini va ruhini mutaassibona bizlarni o'qituvchilarimizga o'qituvchilarimiz ko'rdi. Korona davrida narxu novo qiymatlashgani, shuningdek, muallimlar birgina maosh orqali kun kechirishlari tufayli ularning oilalari ahvoli hamda ko'proq og'irlashtirgan. Faqat qiyinchilik xususiy sektorlarga ko'proq ko'rinadi. Qanday deganlarizda, mana biz xususiy maktabning o'qituvchisi sifatida 5-6 oy bo'ladiki maosh olmaganmiz va chun ular shogirdlardan pul yo fiz ololmagani uchun ustozlariga, o'qituvchilariga ham maosh bera olmaydi. Xususiy maktablar mas'ullari va muallimlar bu muammolarni hal etish uchun hukumat va xalqaro tashkilotlar moddiy yordam berishi kerak degan fikrdalar. Ular shuningdek maktablar tezda ochilishini talab qilishmoqda. Qo'mita muborizasi bo'lsa korona bo'lsin yo ma'rif vazirligi, sog'liq vazirligi bo'lsin yo riyosat jamhuriga
اتحادیه مکاتب خصوصی افغانستان شکل داد. بز 3 طرح پیشنهاد کردیم. برنچسی بز ایتدیک کی خصوصی مکتب‌لار باید باشلنسه، چونکه خصوصی مکتب‌لارنا شونچا کوچیک وار کی شون نکاتای بهداشتینه مراعات قلسه و مکتب‌لارنا باشلسه، البته صنفای 8 نفری و 10 نفری. ikincisi اگر مونگا دولت اجازه بیرمیدی، ikinci پیشنهادمیز شیدی کی مکاتب خصوصی تقریبا اشتیتگان معلمه 7 آیدن بیره هیچ گونه معاش دریافت کردن ماست. بلکه به ذاتی شو پولی که مبارزه با کرونا گه تخصیص بدهیم، شوندن بر اندکی معلم و کارمند لگه باید معاش بدهیم و از اینکه مکاتب خصوصی تقریبا افغانستان 90% دن کپراغ کرای یه لگه فعالیت کرده، بس خوردی که کرای تعمیرگه دولت ترماندن کمک بونسه. یا همچنین و نه تنها به بزرگ خواستارمزی هیچ قیصی برآورده بوده، حتی دولت بزرگ فشار کرد را تو تکی تقریبا من قرار ونسیکز جاوزاگا آلنگن جلسه کنه بود تا اول سنبلاگا چه تقریبا مکتبلا رخصت بلده که بود طبعا که بدنه معارف که خصوصا افغانستان چی مادی چی معنوی لحاظن که کتا ضرر بلگن. افغانستان معارف وزیرلیگی ایسا خصوصی تعلیم مؤسسه‌لاری آنلاین و آفلاین درس‌لردن آلینایتگن پولدن معلم‌لر معاشی بیرلشی لازم‌لیگینی تأکیدلاماقده. بیش از 70% مکاتب خصوصی در شرایط فعلی hozirda xususiy maktablardan 70% ortig'ining darslari onlayn va offlayn yo'lidan shogirdlarga yetkazilmoqda. Ma'rif vazirligi bilan xususiy muassasalar mas'ullari o'rtasida olingan qaror asosida xususiy maktablar binosi ijarasi, muallimlar va xodimlarning huquqi shogirdlardan ta'lim xizmati uchun olinayotgan mablag'dan to'lanishi kerak. مملکت بویلاب 2500 دن ارتق خصوصی مکتب موجود بلوب. اولارده کمده 45 مین اوکوتوچه و خادم فعالیت یورتب گلرده. ایتلشیچه بو مکتبلرده 100 مین لب شاگرد تعلیم آلب گلرده. شفی بگغل، BBC کابل. سیزنین منطقه انگیزده تعلیم ساخست بلن باقلق وضعیت قنده. حکایلر انگیزنه BBC اوزبیکنین فیسبوک تاگی صحیفه سارقل یولش انگیز ممکن. برنامه لرمزنه هم طولق شکل ده یوتیوب تاگی کنالمزده تماشا قلالسز. Qator Yevropa davlatlari kabi Britaniyada ham karantin cheklovlari yumshatilmoqda. Ko'plab maktablar allaqachon ochilgan, ertadan muzeyamlar, yemakxonalar va mehmonxonalar qayta ish boshlaydi. Ayni paytda esa Britaniya olimlari mamlakat bo'ylab koronavirusning o'zgacha turlari tarqalayotganini ham aniqlashgan. Britaniyaning Norwich shahri yaqinidagi laboratoriyada mamlakatni karantindan olib chiqishga ko'mak bo'ladigan tadqiqot ketmoqda. Laboratoriyadan shu yaqin oradagi virusni anglash test markazi ko'rinib turadi. Bu yerda olingan test namunalari mana shu laboratoriyaga olib kelinadi. Insonga o'xshab viruslar ham turli genetik hujayralardan tashkil topgan. Mana bu uskuna ana shu turli genetik farqlarni aniqlay oladi. Once they've sequenced all these virusun turli shakllari aniqlanganidan so'ng olimlar mamlakatning qaysi hududida qaysi bir turi tarqayotganini bila oladilar. Mamlakat bo'ylab virusning turli turi tarqamoqda ekan, masalan bizning mintaqada yashil rang bilan belgilangan turi tarqayapti. Skotlanddagi virusga qarasak, qizil rang bilan belgilangani ko'proq ekanligini ko'ramiz. Skotlandning turli mintaqalarida turlicha virus borligini ham ko'rishimiz mumkin. Virusun bu türlü türlerini bilişirse, gelecekte virusun tarqab ketişinin oldini olishga yordam beradi. Masalan, bir korxonada virusga chalingan 4-5 shaxs aniqlandi. Ulardan olingan virus namunalarini tezlik bilan tekshirib, bir turdagi virusmi yoki turlichami aniqlash mumkin. Agar ularning hammasi bir turdagi virus bo'lsa, demak ular korxona ichida bir-birlaridan yuqtirgan virus o'chog'i mavjud. Agar viruslar genetik jihatdan turlicha bo'lsa, demak virus korxona ichida tarqamayapti va korxonani yopishga hojat yo'q. Virus tarqashining oldini olishdan tashqari bu virusga qarshi vaksin ishlab chiqarishga yordam beradi. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barmog'imizga qadar xayr, omon bo'ling.